impulsivlik, birdaniga urushib qolaverish. Mana bunaqa bo'lishini xohlagandim, sen qilolmadim. Mana bunaqa sevgini xohlagandim, mana bunaqa mehrni xohlagandim, mana bunaqa munosabatni xohlagandim. Xafa bo'ldim, xafa bo'ldim, xafa bo'ldim, sen bermadi. Assalomu alaykum, hurmatli aziz suhbatdoshim. Zebinso Ahmedovaman, psixiatr, psixoterapevt va psixologman. 40 dan oshiq kitoblar muallifi sifatida bugun xafa bo'luvchilar, xafa bo'lish haqida gaplashamiz. Qarang, xafa bo'lgan odamni birdaniga tanib olasizmi? Qo'g'ini yuyib, yerga qarab, yerdan simlab, bundoq qarab, ichiga olib xafa bo'lgan odam birdaniga rangi o'zgaradi. Birdaniga qarash o'zgaradi. Birdaniga uni gapirayotgan gapi qilig'i o'zgaradi. Xafa bo'lgan odam ishini taqitib yopib chiqib ketishi mumkin. Bilasanmi? Shundoq otib yuborishi mumkin. Yoki intamasdan qog'ini uyib, hech narsa bo'lmaganda zaharxanda kulib ham tashqariga chiqib ketishi mumkin. Yoki xafa bo'lishini bildirib, o'ya bo'yib gapirib olishi mumkin. Nima bo'lgan taqdirda ham insonlarni qiynavoradigan xafa bo'lish haqida gapiramiz. Demak, xafa bo'lish bu situatsion bo'lishi mumkin va kasallik sifatida F63, ya'ni pograничное расстройство личности deb aytamiz yoki buni международная классификация болезней. Ya'ni kasalliklarni xalqaro klassifikatsiyasida 60.3 kodirovkasi bilan kodlangan emotsional labil, ya'ni emotsionalni mashg'ulki so'rsin. Emotsionalni neustoychivo rastroystvo lichnosti deb ataymiz. Ya'ni bu insonni hissiyotlari turg'un emas va shu orqali uning shaxs buzilishi bor. Xafa bo'luvchi shaxs buzilishi bu pograничное расстройство личностини bir turi bo'lib, bunda o'sha patologik xafa bo'lish, ya'ni butun hayoti xafa bo'lishdan iborat. Har bir harakatida xafa bo'lish xarakterini demonstrativ namoyon qilishdan iborat. Siz aybdorsiz. Eslaysizmi? Shunda skripkani chalayotganda skripka chalayotgan qiz notasini esdan chiqib qoladi. Shundoq qaraganda Baxtiyor Ixtiyorovga qarab tursa, haligi odam sarosimaga tushib, Baxtiyor Ixtiyorov rolini o'ynagan inson sarosimaga tushib, to'q qarab tursa, siz aybdorsiz deydigan sahnani ko'rdinglarmi? Mana shu joyda emotsional labil xarakterni, haligi qog'ini uyvogan doq qarab turib, siz aybdorsiz deganda, Kanli Baxtiyor Ixtiyorov doq qilib muzikani aytgandan keyin muzikani chalib ketadilar-da. O'zi aybdor emas, birov aybdor. Birov aybdor. Hamma aybdor. Hammadan xafa. Hamma joyda xafa bo'lish namoyon qiladi. Bu insonni birinchi, mana 9-ta pograничное расстройство личностида 9-ta simptom bo'lsa, buni birinchisi mana shu inson tashlandiq bo'lishdan qo'rqadi. Bu inson boshqalarni tashlab ketishdan qo'rqib xafa bo'laveradi. Undan keyingi simptom, ya'ni расщепление deb aytamiz. Ham yaxshi ko'raman, ham yomon ko'raman. Ham yaxshi ko'raman, ham yomon ko'raman. O'zini nima xohlayotganligini, o'zini menini shakllantirilmaganligi. Mana shunaqamikan. Mana shunaqa deb o'ylayman, mana shunaqa deb xafa bo'laman, mana shunaqa bo'lishini xohlayman, ammo
aniqlik o'zini yasida, o'zini menida yo'qda. O'sha menni boshqalardan axtarib, boshqalarga bog'lanib qolish, boshqalarni ketib qolishdan qo'rqish. Bu insonlar har doim birovga bog'lanib olishadi. Va endi separatsion xavotir, ketib qolsa deb xafa bo'lishadi. Impulsivlik, birdaniga urushib qolish. Mamdaqa bo'lishini xohlagandim, sen qila olmading. Mamdaqa sevgini xohlagandim, mamdaqa mehrni xohlagandim, mamdaqa munosabatni xohlagandim. Xafa bo'ldim, sen bermading. Bu bir psixologik muammo emas. Bu munosabatlar muammosi emas. Bu insonning shaxs buzilishidagi aniq simptomlar. Ya'ni bu insonning shaxsiyati, xarakterologik xususiyatlari hamma hayotida, ishda, uyda, dam olishda, fikrlashda, yotishda, turishda, biror narsa yasashda, ovqatlanishda, hamma joyda total ravishda, hamma joyda xafa bo'lishni birinchi o'ringa qo'yib, qora bilan oq fikrlash. Yoki shunday bo'lasan, yoki mamda bo'lasan. Yoki qora bo'lasan, ya'ni kichkinmasan, yoki oq bo'lasan, mana shunday bo'lsang yaxshi bo'lasan. Men seni yaxshi degan edim. Men senga bog'langan edim. Sen uchun hamma narsani qilgan edim. Senga pulim bergan edim. Senga hayotimni eng yaxshi davrlarini senga namoyon qilgan edim. Senga nima deydi, hayotimdan voz kechgan edim. O'zimdan voz kechgan edim. Lekin san ko'rnamak, san qila olmadi. Impulsivlik, urushib ketish, konfliktlik. Undan keyingisi tashab ketding deb yoki men seni ko'rsatib qo'yaman deb suitsidal fikrlar, suitsidal o'ziga ziyon yetkazish, osish bilan qo'rqitish, dori ichish bilan qo'rqitish, ketib qolish bilan, suvga tashlash bilan qo'rqitish. Endi emotsional hissiyotlarini labilligi, stabil emasligi, doimiy bo'shliqdan qo'rqish. Tashlab ketsa bo'sh bo'lib qolaman, bo'sh bo'lib qolaman. Mana shu paytda g'azabni nazorat qila olmaslik. Birdaniga puldan, imkoniyatdan voz kechib, shunda tashlab yo'qqa chiqarib ketib qoladi va ketib qolgandan keyin qo'rqitadi. O'ldiraman, o'zim bir narsa qilaman, bir narsa qilaman deb qo'rqitadi. Dissotsiatsiyalar, ya'ni assotsiatsiya deganda shu aytaylik, assotsiatsiya bu bir narsa bilan yaxshilik bilan yoki yomonlik bilan birlashishi, bu bunda aytaylik dissotsiatsiyalar tashqaridan kelishi, tashqaridan kuzatish, tashqaridan qarash. Siz mening mana shu bayonotimdan, bayon qilib berishimdan atrofingizdagi shunaqa insonlarni topib oldingiz. Siz xafa bo'luvchi insonlarning xafa bo'lishi sog'lomlik emas ekan degan tushunchaga keldingiz. Ammo ular qayerdan paydo bo'lib qolgan degan savolga javob beramiz. Bolalikdagi tashlandiqlik, xorlik, xo'rlanganlik, zorqishlar, doimiy qo'rqib yashash, meni tashlab ketadi, men nosiz qolaman, men ovqatsiz qolaman, men ishsiz qolaman, men yolg'iz qolaman degan qo'rquvlar ertaga mana shu insonni shaxsiyatini buzilishiga va bu holatda esa pograничный расстройство личности, ya'ni bo'sag'adosh shaxs buzilishiga yoki F60.3, ya'ni bu insonni emotsional labil, emotsional turg'un emas shaxs buzilishiga olib keladi. Mana bir so'z bilan aytganda, bu insonlar emotsional turg'un emas insonlar. Endi Milton degan, Theodor Milton degan amerikalik psixolog mana shu insonlar bilan ishlar ekan, bu insonlarni 4 ta turi borligini. Birinchisi
tinch pograniçni lichnost bo'lsa-da dosh shaxs buzilishi tinch odam bunda xub deya oladi haddan ortiq o'zini vafodor sodiq deydi juda ham o'zini kamtar his qiladi bu tinch endi mana bu odamlar shaxs buzilishi bor bu shaxs buzilishi nima deydi emotsional labil birdaniga yo qora yoki oq tanlab oladi lekin ular tinch ya'ni xo'p deyish depressiyaga o'xshab ko'rinib yurish endi bugun biz aytganimiz esa xafa bo'luvchi turini aytib berdim xafa bo'luvchi xafa bo'luvchi shaxs buzilishlari o'zidagi o'zini tashlandi his qilishini konfliktga tez berilishini tez urushib qolish birdaniga yaqinlari bilan urushib tashlab ketib bloklab yomon gaplari gapirib yuborib qarg'ab yuborib o'zini tashlandiq sezadi lekin urushadi men senga yaqin edim vafodor edim tashlading undan keyin o'zini nima xohlayotganini o'zini meni nima xohlayotganini bilmaydida boshqa odamni o'ziga boylab oladi sen borsanki men borman va undan xafa bo'laveradi impulsivlik bilan qaror chiqaradi birdaniga g'azabga to'lib hamma narsani otib yuborishi mumkin suitsid holatlarini ko'rsatib beradi eshik quplab oladi ichidan yopib oladi hojatxonada yoki hammomda qamalib olib yig'laydi qo'rqitish bilan nima deydi yo'q bo'lsam qutulasanmi men sendan shuncha kutgan edim shuncha mehrga zor bo'lgan edim sog'inib qolgan edim doimiy qo'rqib yashaydi doimiy mehr talab qiladi mana shunday bezor qilib yuboradi mehr talab qilaverib ho'p bu insonlarni eng asosiy siz bilib olishingiz kerak bo'lgan simptomlardan biri qora oq fikrlash shundoq bo'lasan yoki yo'qsan shundoq bo'lasan yoki zo'rsan mana shunday aytganidek bo'lishing kerak mani doimiy mehr berib turishing kerak sansiz o'lib qolaman o'ldirishimni ko'rsatib qo'yaman dori tayyorlab qo'yaman yig'lashimni ko'rsatib qo'yaman eshik quplab olaman uxlab qoldim telefonlarni o'chirdim ketib qoldim hech qayerdan topolmayapmiz qo'rqitib qo'yaman qisqasi bir so'z bilan aytganda xafa bo'lishimni sanga bildirib yashayman og'irmi kimni yerida kimni xolasida kimni qo'shnisida bor kim shu insonni tanidi bizga murojaat qiling osonmi ishlash yo'q oson emas ishlash bitta gap bilan tuzaladimi yo'q bitta gap bilan tuzalmaydi ammo shu inson o'zidagi mana shu shaxs buzilishini tanosi atrofdagilar tanosi o'sha inson yashashga adaptatsiya g'azabini xafa bo'lishini boshqarish holatiga o'rgatsa bo'ladi osonmi yo'q oson emas turmushdan qaytib kelgan hozirgacha alamzada yurgan hozirgacha xafa bo'lib yurgan hozirgacha otasidan onasidan yaqinidan bolasidan xafa bo'lib yurganlar sog'lommikin sog'lom emas bizga murojaat qiling 90lik o'sha 9 22 89 95lik 166 26 62 va albatta shunday yaqiningizni davolashga harakat qiling bizning platformamiz YouTube Instagram Telegram hamda doktorzeminson.uz psixiatr.uz psixiatr.uz Zeminson Ahmedova tarafidan bosqichma bosqich yo'lga qo'yilayotgan sayt bunda ham bizning ma'lumotlarni va tekin darslarimizni ko'rishingiz mumkin murojaat qiling bunaqa yashab bo'lmaydi har taraflama psixoterapiya psixoterapiya psixoterapiyani yangi usullari sxemoterapiyadan foydalanamiz kognitivni behaviorali terapiyadan foydalanamiz va albatta dorilar kerak paytda depressiyaga tushmaslik uchun o'zini boshqarishga qodir kuch topish uchun shu insonga kerak bo'lsa dorilar ham yozamiz bizga murojaat qiling